Hammaga hey yo do'stlar, sizlar bilan Jasur XP do'stlarim va bugun videomizda Minecraft, lekin biza zombidan epik narsalar ola olamiz. Bizani maqsadimiz esa Ender Dragonni zabt etish. Aytgancha, bu narsalar ham bor. Biza naqd ikkita mod o'rnatdik. Ikkita mod bilan survival. Zombini mazasini qochiramiz bugun endi, bolalar. Любой mobga aylana olamiz. Endi salomlashib olayim, Jafar XP. Salom do'stlar bilan Jafar XP. Давай ko'ramiz. Давай, давай, давай. Ismi Ari turibdi lekin. Ari. Ye! Qanday, брат im, qarinda, ey. Ey, брат im, mundoq turing. A ta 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 ta. Oppa, oppa. Hop, ochildi. To'tiqush. U mazza. Ana endi anaqa qilamiz. Hozir ko'rsataman sizlarga, mana to'tiqushimiz. Ha, to'tiqush bo'ldi menda bor. Bo'ldi menda to'tiqush. To'rtala anaqa qilib qo'yish kerak. Ay, hozir to'tiqush. Ha, mayli, tursin. Hozir kerak yo'q. Jonimiz kam bo'lib qoladi keyin. Ye, armadillo ochildi menda. Nima? Ana yangi mob bor-ku. Qarang. Bu? Bu juda kuchli. Bu aka bilasizmi? O'lga ko'zi bilan bola tug'adi. O'lga ko'zini yoptiradi. Bilamizmi? Bu YouTube ko'rdim. O'lga ko'zini yeydi. Xo'p, biza endi hozir daraxt chopishimiz kerak. Bola, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz 20 ta bo'lishimiz kerak. 4 ta obunachi yetmayapti. Mana shu videoni ko'rgan 4 ta odam bor-ku. Obuna bosaversa, birga 20 ta bo'lamiz biz. Biz ham mehnat qilamiz, video olamiz. Vaqtimizni ajratib. Endi shunga ham obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ay, to'tiqush. Jonga to'tiqush. Agar hammanglar obuna bo'lsanglar, hozir men 60 tadan ham o'tib ketaman. Nima, man loy ko'rib ketyapman. Hali taxtalik yo'q ekan, taxtalarni. Bak, bak. Ko'plar yana ozgina. Aka, emas, ko'ka, ko'ka. Aka, Bular klaviatura мышка ni ovozi chiqayotgan bo'lsa, uzr, ovoz sal balandroq. Aniq bizga kerak bo'ladi, aka. Tepamiz. Hozir topo aniq bizga kerak, chunki Bilaman. Tovuqni oladi. Bilan chopishga. Bo'lmasa bolalar bu yoqda ehtiyotroq bo'lish kerak, chunki suv ichiga chiqib ketib qolsa, bilasizlar, juda sekin kovlanadi. O'zingiz uchun blokni kovlang, 6 dona, men 14 ta kovlayman, pechka ham yetishi uchun. Bo'ldi, o'zimga kovladim 6 ta. Men 14 ta kovlayman, pechka ham yetadi. 15 ta Ochamiz. Olib qolay, tegimga bittasini qo'yaman-da. Bo'pti. Bo'ldi, 15 ta bor menda. Mana bu temir soldi. Tegimga bitta. Bu boyagi loy. Bu уже mana bu kitob nima ekan o'zi? Qani, kitob ochib ko'raychi. Ochib olasizmi? Nasıl kitob ekan? To'xtanglar, chap qo'lga bo'ladimi? Hop, bo'lmasa Qilich ham ekanda. kerak bo'ladi. Zo'r turardi lekin chap qo'lga bo'lganda. Do'ka deyishini qilich kuchi yo'q, qilich olish kerak. To'xtanglar, qaranglar, javiga o'xshab sal uzunroq ko'rinar ekan qo'linglarga taqosanglar bu. Bracelet. Oddiy biyom topding, qayoqda ekan? Oddiy biyommi, qanaqada biyom? Ha, mana ko'rdim. Mana bunaqa joyimni qarang ekranimga. Qishloq Mashina. Qishloq bo'lsa kerak. Qishloq ko'rgandek bo'ldim. Qishloq. Mana shu tog'mi? Qishloq, qishloq. Yugur, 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 yugur. Aka, tavuslarni ham chopib ketish kerak. Tavus topib. Bolalar, kanalga obuna bo'linglar. Bola, bitta narsa qilsam xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman, chunki majburman endi sizlarga ko'rsatmoqchiman qishloqni. Hop, oy. Qani qishloq? Mana okamni qaysi tomon dedi? Mana okamni. Mana tog'da. Shu qishloq tagida ne bormi? Bitta nesi joyi bo'lgan kasam-ku. Ha, moblardan epiga nima moblardan edi? Bu qishloq xuddi o'sha. Xuddi o'sha qishloq. Xuddi o'sha. What? Yo, boshqacharoq sal bu. Sal bu boshqacharoq. Shu qishloqqa o'xshaydi. 98% o'xshaydi. Biz video olmasdan ham o'ynaganmiz bu mobga aylanadigan. O'shaning uchun bilamiz ko'proq narsani. Mol qo'yga aylanmasa bo'ladi. U qo'y topdi, qo'yga aylanamiz. Qo'yga aylanamiz. Qishloqlar yo'qmi? Bo'ldi, qo'y menda bor, lekin aylanmayman. Bitta o'qda shakli. Davajana qo'shib ber. Aka, molga aylanma. Yo'q, harakatsan do'stlar. Qishloq bo'ldik bo'ldi. Voy, qayoqdan topaman endi? Tevachi yo'q ekan aka, tomon taraf. Lekin somoni bor ekan asa ko'p. 17 tadan ko'p somon. Yo'q, ketdik. Ketdik bo'ldi. Tepaga, tepaga. Mana вообще ko'p. Somon ekan, bilan yig'ishtirish uchun menga bitta lapatga. Voy aka, qilich ham yasab qo'ymanman. Endi pechka yetim qoldi. Bitta ketmon yasab olish kerak. Ikkita yasab olish kerak. Ikkita kerak bo'ladi. Topor kerak. Ola videoga like bosamiz, kanalga obuna. Konvertga olimi? Hoppa, konvert. Golem, golem. Golem. Qayerdasan? Aka maniki bu. Bu bacha maniki. Temirdan bo'lishamiz. Uzoqda tur. Qishloqqa aylanib oldingizmi? Bam etib uraymi? Aka, kuchingiz ko'rmasa bitta qo'y. Kel. Ko'payamiz. Ha, qach. Yo'q, yo'q. Bitta jon qol. Aka, temir maniki. Buni ursang nima bo'ladi? Mana qilsak. Vo't, tez yugursak bo'lar ekan. Yaxshi, yaxshi. Sen yordamlashyapman, senga temir shundoq. Birga ikkalamizga. Ikkalamiz ishlatamiz. Mog'or ayron bo'laymi? Bitta kepka yasaymiz. Qani boshqasiga ayron ko'raylikchi. Bitta kepka yasaymiz. Masalan, aka bitta kepka yasaymiz, ikkalamizga yo'q kepka. Ikkalamiz ishlaymiz. Ulgush kerak aka. Ulguy. Davoq kerak, davoq toping. Mani kerak bo'lsa top. Qarang, top ko'rchi mani Javor. Mana shu yerda yuribman, qishloq oladi. Aka, qayoqdan chiqing? Topdirsin. Men qishloq emasman. Jinni. Nimaga aylanmaysiz? Topdirsin. Yo, bo'lmassiz. Sigir, sigir, sigir. Yo'ldan tekshirib qo'yish kerak. Ben easy topaman shuni. Mana topib olaman. Mana sizga aka. Urma, o'l. Topib olaman. O'ldir. Nima buzildi video? Bola xafa bo'lmaysizlar, teleport qilman. Tepaga chiqish kerak. Jonim vashi ekan. Ovqat yeb olsam bo'ladi-ku. Qaysi biri tegsa menga et. Mazasini qochiraman. Qaysi? To'g'ri? Menda ability bormi? Qani nima qilib beradi bu? To'xtanglar. Bang! Bitta. Qo'lda yana. Qishloqlar menimcha. Sigirni tepaga chiqib. To'xtanglar, biz qishloq bo'lib turib golem ursak, ha, tashlanadi, chunki artefakt ham tashlanardi. To'xta, men qishloq bo'lib turib ursam, artefakt bilan qishloqni videolarda ko'rgansizlar. Ko'rganlar bo'lsa, unda aylanib qanaqa mana bunaqa urish animatsiyasi bor edi. Bunda yo'q ekan. Normal. Nima bo'ladi? Endi bedrockka demaymandirdik. Hop, kimga aylanamiz? Jasur XP ga aylanamiz. Odamga aylanib olamiz. Endi bloklarni bilan cho'pamiz. Aka, yemishan tekshirib. 19 ta yemishim bor. Yana kerak bizga. Staglab kerak, 2 stag kerak bizga. Staglarni ikkalamiz. O'sha 21 bo'ldi. 21. Ha, 21 ekan. Kim uribdi? Ey, yo'qol! O, pechka topdim, aka. Tez, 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 aylan, aylan, aylan. Manga endi skeletlar tegmaydi. Zombilar ham tegmaydi. What the heck? Ey, tegayotgan zombi. Aka! What the? What the? Ha? What the? Ye. What the? Jar bolalar anta qishloqi meditatsiya qilyapti. Nima kamonni o'qidan? Bola, biza kamonni o'qi cheksiz. Biza Bola, qanday? Ey, manda oddiy turibdi. Ey, qanaqa? Manda bak turibdi. Endi turib ketib qoldi. Uxla, Jafar. To'xtayman, bitta nomli bor ekan. Olmadan olish kerak. Tez tez uxla, uxla. Uxla. Uxla, Jafar. Uxla. A, uxla. Sandiq? E, qurtib bo'libsan. Yana bitta sandiq boshqa. Izumrud. Uxlay qol. Mana qaranglar, uxlamayapti Jafar. Uxlayman hozir. Sandiqda yaqin. Keyin narsalar. Bo'ldi, mana uxla. E, qishloqqa narsalar chiqyapti. Uxladim. И qishloqqa uxlab yotibman man bilan. Nimadir? Hop, qora qo'y, qonday. Aka, men o'zimga uy tanlab oldim, bo'ldi. Katta uyni. Hop, to'xtanglarchi, yana kimlar bor? Oh. Aka, o'zimga uy tanlab oldim. Zo'r uydan. Eshigini ustida eshigini yopib olmadim. Ikkita dava, ikkita dava, ikkita. Ikkitasi yetar hozir. Aka, siz konga borib temir ko'rib keling. Kon topib. Aka, nima mana uyim yonida portlatasiz? Creeper. Nima, senga hazillashmoqchi edim. Uyim buzib chiqqan. Qanaqa sani uying? Mana ko'rdim, o'zim uy tanlab oldim, mana. E, itmaysanmi? O'ylanma, qishloqlar. Manga hozir manga вообще-то uy. Man yonidan o'tib ketsam, o'zi olib ketaverar ekan-u. Bola, barding yana ko'ramizmi? Nima deysizlar? Pastga ko'labchimikin? Давай, kon toping. Ya, Vardin horon topish вообще vaqt cho'zilib ketadi. Oddiy kon. Hop, bo'lmasa bolalar, ko'mir buzamiz. Bola, mana shu videoda 5 ta like yig'ilsa, mana shu modni Telegram kanalimga tashlayman. Aka, давай kon toping siz. Sizlar ham anaqa o'ynasanglar bo'ladi. Aytgancha, bizada zombidan epik narsalar modi bor. Aytgancha. Hop, unda pastga g'orga ko'laymiz. To'xtanglarchi, bolalar. Mana bitta g'or bormi? Cho'ta g'or borga o'xshaydi boya. Agar g'or bo'lsa, bizani omadimiz bu. G'or bo'lmasa, bizani shu. Xullas. Men ozgina davom. Chopdi joy. Mana bitta g'or bor shekilli. Ay, Aka, pastga temir ko'rlab turing. Qishloqqa nima qilib yursam bo'ldi? Aka, men olmos ko'rlash ketishim mumkin chunki. И, qishloq g'orga tushib, и, qishloq g'orga tushib ketyapti. Rost. Voy, bo'lmasam qilmasdik. Bo'lmasa umuman qilmasdik. Farqi yo'q edi, так. Oppana, hozir biz epik narsali bo'lamiz. Zo'r, qishloqqa sanga bu yerda balo bormi? Ana zombi bizani baxtimiz. A, bilad. O'ldi. O'ldimi? Qayerda? Pastga tushib ketdim, creeper uchirib yubordi. Qaysi tomonda? Hozir shu qishloqda bagbot. Bu temir, temir. Totar. Temir g'or ichida temir. Lazurit blok. Ha, lazurit. I. O'g'lim, keyin bo'ladi. Bicha dedim. Keyin bo'ladi. Qayoqda edi? Qish anaqa g'or. Mana yonida. Boshqacha g'or edi, suvi tagida edi. Suvda edi. Suv borman konda. Suv bor. Mana shunaqa nima deychi? Mana bu bo'lishi kerak. Yo, stop. Yo, WhatsApp boshqa. Surdik bu yerdan. Surib qo'yamiz. Qaysi konda? Hozir topaman. Kutib tur. Ay. Ay. Aka, men ovqatdan pishirib turman, ozgina ovqat. Yana bitta. Ovqat topdim. Ovqat degani meva topdim. Manda ovqat bor ekan yana. Jabr, somon bor ekan. Oho, man 21 ta somon olganman. Blokmi? Ha, blok. Bu qishloqlar boymi deymanda. Qishlog'i ham katta ekan. Почти bir stack tushibdi. Почти. Uch dona yetmadi. Mana topdim. Pa, bir ikkita yana topdim. Qani? Ne, teleport bo'lsang Hozir ko'rasan. oldin somon oling. Somondan keyin. Jonim Voy, antishiq ekan, sal qoldi o'lishimga. O, bolalar, temir. Ha, temir oling. Mana bitta temir olganman. Uni o'zi. Hali temir ko'p ekan, kelur. Bu ana ikkita temir ko'rdim. Bor, sekin qo'labki, zombi bor pastda, ehtiyot bo'l. Tag'in kam joyni qolganda orqangdan kelib kichkinasini o'ldir. Va qishloqqa puxpon bo'ldi. Epik narsalar bo'ladi-ku, Qani zombi. Epik narsalar zombilar. Auf. Ye. Ular zombilar epik narsa emas, bu epik zombilar. Ay, ay, yonma, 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 yonma. Tushib ketib qoldim. Ay, galimga aylanish kerak edi joyida. Oo, qo'ydim temir blok. Temir. Da. Manda nechta bilasan? 8 ta. Sakkizta, manda sakkizta. Yo'q, bre, mana bitta kitob. Nima qilyapti kitob? Va bu chiqsin. Qo'yib chiqdingmi? Hı. Yo'q, prata puta putariya. Yo'qol. Aka, 11 ta temir. Yo'qol, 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 yo'qol. Tegma, tegma, tegma. Bu yoqqa. Zombimi? Ma. Yo, skelet. Aka, zombi qishloqidan epik narsami bu? Yo, faqat zombida. Ha, Manimcha zombi qishlog'idan. qishlog'idan bo'lsa kerak. Va temir yana. Hozir tekshirib ko'ray. Bersa kerak. Zombi. Bitta bakal tushdi. Bu oltin blok. Oltin blok yaxshi, olib qoling uni. Rezoga ketsa kerak bo'ladi. Oddiy oltinga aylantira olma. Ha, oddiy oltinga. Yana men marichaga sovordim. Bosib yubordim. G'orda golem bo'lib yurish qanday mazza. Ay. Voy, temirli g'or ekan bu yerda. Bola zombiga aylanib qo'yaverish kerak. Hech qaysi zombiga kelmanga tegmaydi. O'sha 11 tadan oshib ketganman deyman. Chunki man bitta yana Zombini ko'rsataymi, bola, ko'rinsin. Mana qaranglar. Yo, prata. Yo'q, 19 ta temir bor. Qanaqasiga? Bunaqa modlarni topish juda qiyin. Aka, jonim jam bo'ldi, o'laman. Demak, zombi epik narsa bersa ham, uncha ja kuchli незерит броня birdaniga ko'p narsa bermas ekan, ozgina ozginadan berar ekan. Demak, bu Jonim jam bo'ldi, aka. O'lib yomon. qolaman hozir. Creeper chuqur yopdi yo'lini. Teleport bo'l просто yonimga. Jabr, temirlarni pishirish, bola. Shu videoning ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, like, obuna bosinglar. Bugun 20 ta bo'lmasam, ikkinchi qismi chiqmaydi. Ikkinchi qismi chiqishi uchun 20 ta bo'lishim kerak. Uning uchun sizlar nima qilishinglar kerak? Obuna tugmachasini paq etib bosib qo'yishinglar kerak. Like ham paq etib bosib qo'yishinglar kerak. Bo'lmasa hammaga xayr, bolalar. To'xtanglar, to'xtanglar. To'xtanglar. Bo'lmasa hammaga xayr, bolalar, keyingi videolarda ko'rishguncha.